Assalomu alaykum. Do'stlar, sizlar YouTube'dagi UzBuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like tugmasini hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2022 yilning 2-may sanasi. Bugungi videoroligimizda tigachlar bo'ladi, chakman, pristeplar, adil narxlar bo'ladi. Unda biz videoroligni boshladik. Bugungi videoroligimizdagi birinchi texnikamiz havo samosval bilan boshlaymiz. Holati a'lo. Kraskası radnoy deyilir, banaları 80-90% atrafıda. Yılı 2013 yıl işlep çıxarılgan, probeg 600 bin kilometre yürügen. Narxı 50 bin dolar deyilir. Yine kelişlerde tölüğü malumat için telefon nomerler 99-987-7107 telefon nomerine telefon kılıp malumat oluşunuz mümkün. Merhamet. Kengi texnikamız MAN Mini Fura satıladı. Xoş, ikide mostlı. 2016 yıl ishlab chiqarilgan, holati a'lo, probegi 380 ming kilometr yurgan ekan, narxini 38,5 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 91 bilan 147-0077 telefon nomeriga telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Qo'qon shahrida. Keyingi texnikamiz Schmidt pritsep sotiladi. 2016 yıl ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada deyaptilar. Diskivi tormoz, shtorka, perigon qilib keltirilgan. Balonlari 3tasi 50%, 3tasi esa 70% atrofida lentaga bor ekan. Narxi 23 ming dollar deyilib, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 97 bilan 774 56 20 telefon nomeriga telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Keyingi texnikamiz kompleks sotiladi. DAF 460 talik. Xo'sh, tigach 2007 yil ishlab chiqarilgan, pritsepi kroni 2006 yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, mega 105 kubalik, narxi komplek 40 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 88 bilan 273-05-50 telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu texnikamiz Andijon viloyatida. Marhamat. Keyingi texnikamiz fura uchun pritsep sotiladi. Kroni 2012 yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi deyaptilar. Utka safmos shtorka balonlari 60% atrofida, narxi 17 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 90 bilan 651 6622 telefon nomeriga telefon qilishingiz mumkin. Marhamat. Keyingi texnikamiz KAMAZ pritsep bilan birga sotiladi. KAMAZ 53212 markasi. Qo'yish, KAMAZ 1991 yil ishlab chiqarilgan, pritsep Spas 1990 yil ishlab chiqarilgan ekan. Holati yaxshi ishlab turibdi. 12ta 80 talik gaz baloni o'rnatilgan, narxi komplekt 300 ming dollar deyilyapti, kami yo'q ekan. Manzil Qashqadaryo viloyatida. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 97 bilan 312 8080 telefon nomeriga telefon qilishingiz mumkin. Keyingi texnikamiz KAMAZ uchun pritsep sotiladi. Xo'sh, pritsepimiz 1985 yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi ishlab turibdi. Narxi 4 ming dollar deyilyapti. Pritsepimiz Buxoro viloyatida. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 99 bilan 029 6209 telefon nomeriga telefon qilib bu pritsep haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Keyingi texnikamiz MAN Paravoz sotiladi. Tigachi 2016 yil ishlab chiqarilgan, pritsepi ham 2016 yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi ishlab turgan texnika, retardosi bor ekan, balonlari 70% atrofida, obshik kubasi 120 kuba. Narxi 82 ming dollar deyilyapti. Variant yo'q. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari ekranda. Marhamat. Keyingi texnikamiz furamiz komplekt sotiladi. DAF Euro 6 440 talik, tigachi 2015 yil ishlab chiqarilgan, pritsepi kroni, u ham 2015 yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi ishlab turgan texnika, probeg tigach uchun 740 ming kilometr yurgan, balonlari 70-100% atrofida, komplekt 68 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 93 bilan 383 72 77 telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Furamiz Buxoro viloyatida. Bugungi video roligimizdagi eng oxirgi texnikamiz paravoz sotiladi. MAN xo'sh, tigachi galavasi 2008 yil ishlab chiqarilgan, pritsepi esa 2004 yil ishlab chiqarilgan ekan. Holati yaxshi, obshi 122 kubali ekan, balonlari 70% atrofida.
Xo'sh, mexanik korobka holati yaxshi deyaptilar. Rossiyaga qatnab turgan texnika ekan. Rossiyaga qatnash uchun litsenziyasi ham mavjud. Komplekt ravishda 44 ming dollar deyilyapti. Ozroq kami bor. Alohida ham sotiladi. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 99 bilan 986 80 80 telefon nomeriga telefon qilib, bu parvoz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Parvozimiz Andijon viloyatida. Marhamat.